Assalomu alaykum, tomosha qilayotganingiz Yoshlar telekanalida 36:6 ko'rsatuvi. Mavzuimiz ayol va erkaklarda uchraydigan bepushtlik. Bu mavzu haqida qancha gapirsa ham kam deb o'ylayman, chunki bepushtlikning sabablari biz bilganimizdek juda ham ko'p. Suhbatdoshimni tanishtirib o'taman. Yo'ldoshev Ma'ruf Abidovich, ginekolog, reproduktolog. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bilasizmi, ayrim hollarda ko'ramiz, yosh turmushga chiqqan ayollarimiz bor, qizlarimiz bor. Ularning tibbiy bilimlari yetarli emas. Shuning uchun hattoki 3 oy, 4 oyda ham xavotirlanishgan paytlari bo'lgan. Menda shu bola bo'lmayapti deb. Ularga siz nima tavsiya bergan bo'lardingiz? Shaxsiy fikrim agar oladigan bo'lsak, bizda har bitta oila turmush qurishdan oldin tibbiy ko'rikdan o'tishi lozim. Ana shu tibbiy ko'rikdan o'tayotgan paytda qizlarimiz albatta ginekolog nazoratidan, ginekolog suhbatidan o'tishadi. Qanchalik erta murojaat qilinsa, tezda buni oldini olish mumkin hamda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan bepushtlikni bartaraf qilish imkonini beradi. Oldinroq bartaraf qilish imkoniyati bo'ladi, to'g'ri aytdingiz. Ayollarimizda shu reproduktiv a'zolarimiz deymiz. Misol uchun bachadon, bachadon naylari, tuxumdonlar va albatta hozir aytib o'tganingizdek endokrin tizimidagi a'zolarimiz. Bu ko'proq qalqonsimon bez. Keling, gapni tuxumdonlardan boshlaymiz. Tuxumdonlarda turmushga chiqmagan ayollarimizda ham, qizlarimizda har xil o'simtalar, eng ko'p uchraydigan yaxshi sifatli o'simtalar, misol uchun kista deymiz, to'g'rimi? Shular bepushtlikka keyinchalik olib kelishi mumkinmi? Tuxumdondagi uchraydigan turli xil kasalliklar albatta bu tug'ma kasalliklarga hamda orttirilgan kasalliklarga bo'linadi. Tug'ma bu demak o'sha tuxumdonda genetik kasalliklari tuxumdonda bo'ladigan yuzaga keladigan xosalalar. Bular aksariyat holatlarda operativ yo'l bilan davolanadi. Lekin qalqonsimon bez va boshqa gormonal holatda izdan chiqishi natijasida hayz siklini normal holatidan tashqariga, ya'ni izdan chiqishiga olib keladi va bu o'z navbatida kista hosilalari xavfsiz bo'lgan hosilalarga olib keladi. Bular albatta bepushtlikni sababi bo'lishi mumkin, lekin ko'p holatda bu bizaga murojaat qilayotgan bemorlardan ko'ramiz, darrov vahimaga tushib qo'rquv kuzatiladi. Aslida bundan qo'rqish kerak emas. Bular gormonal muvozanatni joyiga keltirish oqibatida o'sha zahoti o'z-o'zidan yo'q bo'ladi va bepushtlik nimalari holati tezda tiklanadi. Faqat shu o'rinda hammaga aytib o'tishni lozim topamizki, polikistoz kasalligi bilan kasallangan bemorlar homiladorlikka erishilgandan keyin polikistoz kasalligi yo'q bo'lmaydi. Bunda ko'pincha ayollarimiz homila bo'lib, tug'ib, farzandi bilan ovora bo'lgan paytida yoki shifokori nazoratidan chiqqandan keyin bu kasallik erta oqibatda keyingi kasalliklarni keltirib chiqaradi. Bu ko'krak bezi saratoni, bachadon kasalliklari, tuxumdan o'ziga tegishli bo'lgan kasalliklar, somatik kasalliklarga sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun oxirgi xalqaro ta'limot shuni beryaptiki, polikistoz bilan og'rigan bemorlarda homiladorlikka erishilib bo'lgandan keyin ham bunday bemorlar ginekolog nazoratida davom etishi kerak, toyinki klinik davridan o'tkunga qadar. Bir ayolda tuxumdonlar, mana misol uchun ikkita tuxumdon bo'ladi-ku, bittasi yo'q. Qandaydir endi batafsil yozmaganlar, jarrohlik amaliyotdan keyin bitta tuxumdonim yo'q, hozir bitta tuxumdonim bor deyaptilar. Lekin shu bola farzand bo'lishga ikkilamchi bepushtlikda farzandlari bor ekan, ozgina qiynalyapmiz, bo'lmayapti deb yozganlar. Nima maslahat bergan bo'lardingiz? Ular so'rayaptilar, shu bitta tuxumdon bo'lgani uchun bu sabab bo'lyaptimi deb so'rayaptilar. Tushunarli. Demak, ayolda ikkilamchi bepushtlik va kasallik tarixidan ko'rinib turibdiki, bitta tuxumdon jarrohlik amaliyoti natijasida olib tashlangan va bitta tuxumdon qolgan. Demak, bularda avarial zaxira 50%ga kamaydi degan, demak, yarmi yo'q. Lekin siz bilan biz unutmasligimiz kerakki, bepushtlikni asosan 4 ta eng muhim sababi bor. 5-chi sababi hozirgi kunda yana aktivlashib bormoqda. 1-chi sababi tuxumdonga bog'liq bo'lgan sabab. Tuxumdon tuxum bermasligi. 2-chi sababi bachadon naylarini o'tkazmasligi.
Uchinchi sabab bachadonning ichiga bog'liq bo'lgan kasalliklar va to'rtinchi sabab bu spermatozoid bilan bog'liq bo'lgan kasallik. Beshinchi sabab oxirgi paytlarda aktivlashib borgan bu immunologik, ya'ni bir-biriga nomutanosib. Qizimizda agar birlamchi farzand ko'rgan bo'lsalar, bitta tuxumdan olingan bo'lsa, ikkinchi tuxumdan qolgan lekin homila kuzatilmayotgan bo'lsa, boyagi holatlarni kuzatib ko'rib chiqishimizga to'g'ri keladi. Yana bir savollardan biri, bu bachadon miomasi. Bu yaxshi sifatli hosilalar turkumiga kiradi. Bitta tugunli bo'lishi mumkin yoki ko'p tugunli, bu diffuz turiga kiradi. Shu bir ayolimizda aytayaptilar, menda to'g'risini aytaman, turmushdan avval umuman ko'rikdan o'tmaganman, yaqindagina bildim. Shu miomani diffuz turi, diffuz mioma aniqlandi. Juda ham qo'rqib ketdim, chunki bachadon hajmi kattalashgan va juda ko'p shu mioma tugunlari aniqlandi. Men bolalik bo'la olamanmi deb savol so'raganlar. Tushunarli. Bachadon miomasi bu o'simtalarning ichida eng xavfsizi, yomon sifatligi o'zgarmaydigan turi. Bachadonni miomani joylashishiga qarab bachadon ichida joylashishi bor. Mukoz deyiladi, bachadon mushak to'qimasini orasida intramural joylashuv deydi va bachadon postlog'ini ostida joylashishi, ya'ni subseroz joylashganda bo'ladi. Bundan tashqari diffuz forma bo'ladi. Bachadonni ichida joylashgan mioma bachadonni ichida bola o'sishi uchun xalaqit beradi xolos. Intramural holatdagi esa, diffuz holatdagi esa, subseroz holatdagi bachadon miomalari homiladorlikka xalaqit bermaydi. Bu qizimizga bemalol homiladorlikni amalda homilador bo'lsa bo'ladi. Bachadon miomalarini jarrohlik amaliyoti orqali davolash uchun maxsus ko'rsatmalar kerak. Bu bachadondan ko'p miqdorda qon ketishi, qon ketish simptomi deydi. Bachadonni mioma juda tez o'sib ketishi, ba'zida shilliq qavatda joylashgan miomada tug'iladi, ya'ni tug'ilish simptomi deydi. Oyoqchada bo'ladigan miomalar buralib qolishi mumkin yoki bo'lmasam bachadon miomasi shu darajada qattiq o'sib ketadiki, atrof to'qimalarini ezishi boshlaydi yoki CD qopini yoki yo'g'on ichakni. Bunday holatda o'sha bemorlar tez-tez siyishga yoki ich qotishiga shikoyat qiladi. Mana bunday simptom bo'lgan holatlardagina bachadon miomasi operativ olib tashlanadi. Qolgan holatlarda konservativ davo qo'llaniladi. Keyingi savol, turmush qurganlarga 4 yil vaqt o'tgan, lekin farzandlari yo'q. 3 marotaba jarrohlik amaliyoti bilan oshiriladigan abort o'tkazganlar. Shundan keyin farzand bo'la olmayapmiz. Abort sabab bo'lishi mumkinmi deb so'raganlar. Albatta, bularda 3 marotaba tibbiy ko'rsatmalarga binoan tibbiy abort o'tkazilgan bo'lsa, bunday holatda ko'pincha bizga bachadon ichi tekshiruvi o'tkaziladi. Buni maxsus gistroskopiya deb aytiladi. Bunda bachadon ichi holati, strukturasi, rangi, silliq qavatini ko'rinishi va zarur holatda ana shu yerdan biopsiyalar olinadi. Bundan tashqari bachadonni, bachadon ichi hamda naylarini rentgen tekshiruvi o'tkaziladi. Ushbu ikkita tekshiruv natijasiga asoslanib, qizimizdagi bepushtlikning asosiy sababi, ikkilamchi bepushtlikning asosiy sababi kelib chiqadi va shu muammolar bartaraf qilinsa, homiladorlik bemalol yana yuzaga kelishi mumkin. Ayollarimiz yana bir ko'p qiynaydigan muammolardan biri bu ortiqcha vazinlik. Ayniqsa ko'p ayollarimizda shu gormon terapiya o'tkazilgandan keyin yuzaga keladigan semizlik. Bir muxlisimiz shundan xavotir olib yozganlar, keyinchalik bu sog'lig'imga qanday ta'sir ko'rsatadi deb. Albatta, eko muolajasiga kelgan bemorlarimiz, nafaqat bepush bo'lgan bemorlarimiz, undan tashqari turli xil ginekologik kasalliklari bor bo'lgan bemorlarimizda juda katta qo'rqinch bu gormonal preparat qabul qilish natijasida ortiqcha vaznni ortib ketishi. Bu so'zlarda albatta haqiqat bor, lekin har bitta holatga yondashilayotgan paytda bu masalan eko amaliyoti bo'lgan taqdirda ham bemor shu eko amaliyotiga kirishishdan oldin albatta tegishli bo'lgan tekshiruvlarni o'tadi. Mana shu tekshiruvlarning orasida endokrinolog maslahati bor. Bu endokrinolog maslahatini bo'lishi shu uchun kerakki, agar bemorimizda, ayolimizda ortiqcha vazn bo'ladigan bo'lsa, bu vaznni kamaytirib yoki bu vaznni bartaraf qilgandan keyin keyingi davo muolajalari olib boriladi. Lekin shuni ham unutmaslik kerakki,
гинеколог тарафидан ёзилаётган гормонал препаратларни қабул қилиш мобайнида аёлларда иштаҳа ошириш кузатилади. Бу бир. Икинчидан, бу препаратлар организмда ортиқча сувни ушлаб қолишини таъминлайди. Бу дегани кечки соат 16-18 дан кейин суюқлик истеъмолини камайтириш ҳамда истеъмол қилинаётган таомга эътибор бериш. Ва албатта бундай беморларимизга биз қўшимча тавсия қилган бўлардик. Ҳозирги кунда энг актуал муаммолардан биттаси, демак, кўпроқ пиёда юриш ҳозирги кунда жуда кўп тавсия қилинмоқда. Сабаби пиёда юриш натижасида ҳам бир қанча калорияни йўқотиш ҳамда вазн ташлаш имконияти эга бўласиз. Кўрдингизми, азиз бўлажак ота-оналар, аёлларимиз ҳеч қачон хафа бўлманг. Har biringizda imkoniyat bor. Demak, hozir tibbiyotimiz kundan-kunga rivojlanmoqda. Yurtimizda malakali, tajribali shifokorlarimiz faoliyat yuritishmoqda. Bepushtlikni aniqlab, sababini davolashni ham to'g'ri amalga oshirishadi. Va biz juda ham niyat qilamiz, farzand kutayotgan ayollarimizga tezroq farzandli bo'lishlarini. Демак, яна бизани клиникамизни эътиборли тарафидан биттаси, клиникамизда махсус эндоскопик текшируу амалиёти бажарилади. Бу текшируни бачадон ичи текшируви, яъни гистероскопия бажарилади. Гистероскопия амалиёти махсус гистероскоп ёрдамида амалга оширилади. Бошқа клиникаларимиздан фарқи шундаки, биздаги гистероскоп текширувимизни инструментни диаметри жуда ҳам ингичка, яъни 2 мм инструмент. Бу эса ўз навбатида муолажани ҳеч қандай оғриқсизлантиришсиз амалга ошириш имкониятини беради. Ва бу яна ўз навбатида мониторда беморни текшираётган шифокор кўрса ва бемор учун алоҳида монитор ҳам ўрнатилган, шу жараённи бевосита ўзи ҳам кузатиб бориши мумкин. Бунда энг кўп бизни қизиқтирадиган нарса бачадонни ичига кўчиб ўтқизилаётган эмбрионни экиладиган жойини текшириб бериш. Биринчидан, кўпинча палип ёки ўсимталар ёки шамоллашлар бўлиши мумкин. Ёки бўлмасам аввали эко амалиёти самарасиз бўлган ҳолатларда бўлиши мумкин бўлган сабабини аниқлаш учун офис гистероскопиясы амалга оширилади. Ва буни энг қулайликда тараплари муолажа узоғи билан 5-7 минут давом этади. Оғриқсизлантириш қўлланилмайди, чунки оғримайди. Ва бу жараённи видео тасвирга ёзиш мумкин, бемор ўзи кузатиб туриши мумкин. Ва бу эса ўз навбатида беморни кетқизадиган вақтини қисқартиради. Демак, аввалги тухумини олдик, бачадонни ичини текширдик, 5 кундан кейин ёки 6 кундан кейин эмбрионни бачадонни ичига кўчириб ўтказиш имконияти бўлади. Бу эса клиникадаги йўлга қўйилган имкониятлар, яъни беморларни ҳомилador бўлиш учун имкониятларни янада кенгайтириб беради. Бизда ҳозир клиникамизнинг юраги эмбрион лабораториядамиз. Бизда бу ерда эмбрионлар билан иш жараёни олиб борилади. Эмбрионларни 1-чи ва 5-чи кунгача биз бу ерда текширамиз, уларни ўстирамиз ва кейин уларни онасига қайтариб ўтқизамиз ёки уларни музлатиб қўямиз. 1-чи куни биз нима иш қиламиз эмбрионлар билан? Бизани пунктсия жараёнидан кейин уларни онадан олганимиздан кейин тухум ҳужайраларини эркак ҳужайралар билан, сперматозоидлар билан чатиштириб, уларни урғландириб, эртаси куни урғланиши кўрамиз. Ва шундан кейин 5-чи кунгача уларни улғайишини, яъни ўсиш жараёнини кўриб, 5-чи кунда уларни ҳаммасини онасига қайтариб ўтқизамиз ёки музлатиб қўямиз. Биз ҳозир суҳбатни бошлаймиз. Демак, суҳбатдошим билан мен ҳозир байҷондир сизларни таништириб ўтаман. Абдурахмонов Анвар Давронович. Ассалому алайкум. Хуш келибсиз. Аниқроқ қилиб айтганда, биз сизнинг клиникангизга ташриф буйрдик ва биз яхши биламиз, ушбу клиника нечи йиллардан бери, тўғрими? Фаолият юритиб келмоқда ва шу йиллар давомида беморларимиз
ko'pgina bemorlar o'zlarini kasalliklariga, o'zlarini dardlariga shifo topganlar va qancha-qancha savollarga javob olishgan. Qanchadan oilalar baxtli bo'ldi desam adashmagan bo'laman. Sababi o'zbek xalqi bolajon xalq deydi-ku, bizni oilamizda chaqaloq dunyoga kelishi bu juda katta voqea, juda oliy baxt. Shuning uchun ota-onalarga mana shu baxtni berishda sababchi bo'lib kelayotgan insonlar bu reproduktologlar. Chunki bola tug'ilmasdan avval, misol uchun ota-onada qandaydir kasallik bo'lsa, u kechikish mumkin yoki bepushtlikka olib kelish mumkin. Mana shu kasallikni aniqlashda va tashxis qo'yishda oldinda turgan shifokorlarimizdan biri. Demak, mavzuyimiz ham bugun mana shu haqda bo'ladi. Biz bepushtlik ayol va erkaklarda uchraydigan va sabablari, tashxis, davolash haqida suhbatlashamiz. Keling, mavzuni bepushtlikni qanday holatlarda biz aytamiz? Bepushtlik agar populyatsiya yoki har bir davlatda miqyosda olib qaraladigan bo'lsa, 15-19% aholida bepushtlik tashxisi qo'yiladi va bepushtlik aniqlanadi. Bepushtlik tashxisini qo'yganda, demak, 1 yil regular jinsiy aloqa qilgan holda homila bo'lmasa, bepushtlik tashxisini qo'ysa bo'ladi. Demak, 1 yil vaqt o'tgandan keyin bepushtlik haqida o'ylash mumkin. Da, agar o'sha shartlari bor, 1 yil regular jinsiy aloqa bo'lish kerak, chunki regular jinsiy aloqa bo'lmasligi ham mumkin. Agar o'sha shart bajarilganda homila bo'lmasa, bu tashxis qo'ysa bo'ladi. Bepushtlik, demak, birlamchi yoki ikkilamchi bo'lishi mumkin. Birlamchi bepushtlik oilada umuman homiladorlik yoki homilador bo'lmasa, birlamchi bepushtlik deyiladi. Ikkilamchi bepushtlikda agar oldin ayol kishi homilador bo'lsa, qanaqa homilani tugashdan qat'iy nazar homila bo'lgan bo'lsa yoki keyinchalik homila bo'lmasa, bu ikkilamchi bepushtlikka kiradi. Demak, bilasizmi, ba'zi bir oilalarda darhol ayollarni ayblab qo'yishadi-da. Bepusht bola ko'rmayotgan bo'lsa, ayolda ayb deb o'ylashadi va ko'proq biz e'tibor berganmiz shifokorlarga ayollarimiz murojaat qilishyapti, farzand bo'lmayapti deb. Lekin ayollarda va erkaklarda ham bepushtlik teng barobar uchraydi, to'g'rimi? Sababini aytib bera olasizmi? Ayollarda nima sabab va erkaklarda nima sabab bo'lishi? Bepushtlik faqat ayollar aybdor degan tushuncha bu noto'g'ri tushuncha, nimagaki bepushtlik barobar ham ayollarda ham erkaklarda bo'lishi mumkin. Statistikani olib qaraydigan bo'lsak, 50% holatlarda bepushtlik yo faqat erkak kishida bo'lishi mumkin yoki faqat ayol kishida bo'lishi mumkin. Qolgan 50% ga yaqin holatlarda ham erkakda ham ayolda barobar kelishi mumkin. Ya'ni kombinirovanный bepushtlik deyiladi. O'shaning uchun aybni bitta tarafga qo'yish mumkin, o'zi ayb qo'yish bu noto'g'ri tushuncha. Ayb bu yerda qo'yilishi noto'g'ri nimagaki muammo bor. Muammo erkaklarda ham ayollarda ham bo'lishi mumkin. O'shaning uchun bu yerda ayb degan so'zni ishlatmagan yaxshiroq. Biz o'sha muammoni aniqlaymiz, ko'ramiz. O'sha statistika haqiqatda shunaqa 50% tashkil etadi. Tashkil qiladi. Endi keling, batafsil to'xtalib o'tamiz. Keling, ayollarimizdan boshlaymiz. Birinchi, ularda bepushtlik, birlamchi bepushtlikka sabab bo'ladigan shu omillarni sanab o'tsangiz. Bepushtlikni eng ko'p uchraydigan turi bu trubno-peritoneal, ya'ni bachadon naylarida hamda qorin bo'shlig'idagi muammolar hisobiga bepushtlik bo'lish sababi kiradi. Eng ko'p masalan, eko amaliyotiga keladigan ayollarda aynan shu tashxis qo'yiladi. Keyingi sabab endi? Keyingi sabablari foizi kamroq bo'lgan sabablar. Bu endometrioz bo'lishi mumkin. Bu endometriozga tushunchali bo'lishi mumkin. Endometrioz bu faqat ayollarda uchraydigan kasallik. Endometrioz juda ham murakkab kasallik, nimagaki endometriozdan batamom tuzalish imkoniyati yo'q. Uni faqatgina noaktiv holatga keltirish mumkin dori-darmonlar bilan. Eng qiziqarli taraf shundaki, endometrioz bilan ayollar ikki xil bo'ladi, lekin hamma vaqtda emas. O'shaning uchun ham bepushtlik endometrioz bilan assotsiatsiya qo'shilgan bepushtlik degan tushunchalar ham bor. Endometriozda tuxum hujayralarini sifati o'zgaradi, yomon tarafga o'zgaradi. Endometriozda o'sha saruv tanani faoliyati o'zgaradi, chunki endometrioz o'sha granuloz hujayralarga, ya'ni follikul ichini qoplaydigan hujayralarga juda ham salbiy ta'sir ko'rsatadi.
Oshaning uchun ham endometrioz bilan kasallangan ayollarda homilaga erishish murakkabroq, qiyinroq. Oshaning uchun ham hozirgi oxirgi tavsiyalarga binoan endometrioz bilan tezroq homilaga erishish tavsiya qilinadi. Keyingi sabablar chiyani bormi? Keyingi sabablardan mana masalan immunologik pushlini aytishimiz mumkin. Bir xillarda ba'zi holatlarda ayol kishi organizmida spermatozoidlarga qarshi antitelalar ishlab chiqarilishi mumkin va shu antitelalar hisobiga urug'lanish bo'lmasligi mumkin. Spermatozoid o'sha cervikal kanaldan o'tib, o'zining vazifasini bajara olmasligi mumkin. Yana sabablardan bu bachadon ichidagi nuqsonlar yoki bachadonning nuqsonli rivojlanishlari. Xususan bachadon ichidagi devor to'siqni bo'lishi, uni to'liq yoki noto'liq bo'lishlari, bular hammasi homila bo'lishga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Bu asosiy sabablar. Asosiy sabablar ayollarda uchraydi. Homila bo'lishi mumkin. Masalan, bachadon ichidagi bachadonning ichiga qarab sub mukoz ko'rinishidagi miomalar ham homila bo'lishga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Va o'simtalar. Poliplar bo'lishi mumkin. Endometriya poliplari ular ham homila bo'lishga ta'sir qilishi mumkin. Bizdan ko'p so'raydigan yana bir savollardan biri bu bachadon hajmi kichkina bo'lishi. Tuxumdonlar hajmi kichkina bo'lishi. Bachadon hajmini kichkina bo'lishi homila bo'lmaydi degani emas, chunki kichkina bachadon bilan ham homila bo'lishi mumkin. Gap shundaki, homila bo'lishga asosiy omil bu endometriyani to'g'ri shakllanishi yoki endometriyani to'g'ri o'sishi. Agar endometriya uch qavatli bo'lsa, qalinligi me'yorida bo'lsa, kichkina bachadon bilan ham homila bo'lishi mumkin. Boyagi bepushtlikning sabablaridan yana bitta katta guruhi bu anovulyatsiya holati, ya'ni follikulning o'smasligi va o'z vaqtida yorilmasligi. Bu ham bitta katta sabablarga kiradi bepushtlikka. Endi erkaklarda sabab bo'ladigan shu omillarni aytib o'tsangiz. Erkaklarda asosiy sabablar qiyin sabablar deb men hisoblayman. Bu azoospermiya, ya'ni nutfani spermatozoidlarsiz bo'lgan holat, ya'ni nutfa bo'lishi mumkin, lekin ichida spermatozoidlari bo'lmasligi mumkin. Azoospermiya ikki xil bo'ladi: obstruktiv va noobstruktiv azoospermiya. Bu murakkab sabablarga kiradi. Keyingi sabab bu spermani soni va sifatini pastligi. Bu ham asosan ko'p uchraydigan sabablarga kiradi. Sizni qabulingizga kelgan bemorlarda ko'proq qaysi sabablar uchramoqda? Endi sabablar ko'p, juda ham ko'p sabablar. Boyiga yetib o'tganimdek, o'sha trubalarni yaxshi ishlamasligi yoki trubalarni bekovligi, endometrioz, bachadon miomalari, anovulyator holatlar hammasi kelishadi. Demak, ishni birinchi bo'lib anamnez va tashxis qo'yishdan boshlaymiz, to'g'rimi? Tashxis qo'yish uchun albatta tekshirishlarni o'tkazish kerak. Tekshirishlar ayol kishida gormonlarni tekshirishdan boshlanadi. Gormonlar asosan hayzning 2-5 kunlari olinadi, hayz siklanadi. Va o'sha kunlari ultratovush qilinadi. A'zolarni, xususan tuxumdonlarni ultratovush qilinadi. Va shundan boshlanadi. Erkaklar spermogramma topshirishdan boshlashadi o'z tekshirishlarini. Va olingan natijalarni xulosasiga qarab tekshirishlar chuqurlashishi mumkin. Bolalik bo'lish istagida yurgan ota-onalar o'ylaymanki, barcha savollaringizga javob oldingiz. Javoblaringiz uchun minnatdorman. Farzandlarimiz bu hayotimizning quvonchi. Shunday ekan, ular hamisha sog'-salomat bo'lsin. Har qanday kasallikni davolagandan ko'ra, uni oldini olgan ma'qul. Shunday ekan, o'zingizni vaqtida asrab avaylang. 36:6 ko'rsatuvi, biz siz haqingizda qayg'uramiz. Yoshlarda qoling. Ko'rishguncha, omon bo'ling.